Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleyküm. Hürmetli kürlümler. Haftalık muhim haberler programımızı görüşmelerine karşılamız. Ben Abdullah Yalçın. Kaderli bugün şükürümüz şükürüm üçüncü yıl, şükürüm beşinci Her yakışm bugün ettiğinde bir hafta cariyanda bulup ötken mailevatımız Şarq Türkistan'ga ala kadar bu veya ki dünya gün tertipli en muhim haberlerin huzurunlara kısa analiz kan şekilde sunup kilovatımız. Onda bu hafta cariyandaki haberlerimizden mazurlarını kürbüteyle aldı bilen. Xitay rejimi ösmürləri xitaylaşdırış planını texniki gücə itməkdə. Lağır şahidlərinin avazı Norveqiyada yayırıldı. Xitay Amerikanın uygurlarğa panahlıq veriş qanunlarlığına narazılıq bildirdi. Və Blinken Şərq Türkistandakı dəfsəndiciliyi tilığa alğanlıqını bildirdi. Blinken G7 vəkilləri ilə Xitayğa qarşı siyasətini maslaşdırışın müzakirə qıldı. Dövlət məhəddi Paləstin rəisigə qatdıx rəddiya bərdi. Və Mahmud Abbasın södləri səbəblik Türkiyə Paləstin kiləşimə gündərtibdən qaldırıldı. Qasimcan adlanın keçurməşləri Xitayın cinayətlərini yarğın yuritbərdi. Baydın Şi Jinpinin müstəbit ikənliyinə imha qıldı. Və çatəl şirkətlərinin Xitaydan qəçişi təzləşməkdə. Şunlukla Hindistan bilen Amerika köp sahada hemkarlık kilişimi imzaladı. E, demek bu hafta e, en boşim haberlerimiz bu adın ibaret. Ondan da birinci haberimizden başlayıp közü rejimi özmürlerine Xtaylaştırış planını teximi küçü etmekte. yorumlarımız elbette şu milyonluğun sanını fakat Rabbimiz bildiğin Xtay'nın elan kığan sallırımı insanın shurkan shurkandiradigan darijada de ko'p shu narsada umah farzandlarimiz bu millatning kelgusi mana shu narisalarimiz e, ijtimoiy f chiqayotganlir qalblarimizni e, qanchalik titratganligi hammamizga ma'lum uzundun buyon davomlashd mana shua e, Gendek, şünki, wala, bunu teyhamı, yedişine, resmi, e, ilan bu yetmaganda shuncha bao qilyotgan tajovuzchiliklar numissizliklari yana buni te kuchaytirishnixitoynin rasmiy toirlar tarafidan e'lon qilinyatti bu mana shuni jumlasidan bir xabar 14. to'rtinchi ki xabarda berildi bu xabar g'uljisharlik ma'rif idorasi asosiy qurilish bo'limi xitoydan zo'r kuch bilan mablag' selab yasli eshiiki bollarni yig'ib oladigan o'rinlarni ko'paytganligini e'lon qildi qadrli ko'rirmalarimiz di bu yana <coughs> g'uljisharniki bu yaslini o'qitish binosi qurilishi turga jami 25 besh million yuan mablag' sei g'allaqani bu tur bitgandan keyin to'rt yuz ellik o'quuvchini ko'paytirib qubul qi shuni bilan birga g'u o'ttizinchi yasi xridrchaqirishni tamomla'allaqini qurilish qilg'ish tarab qurilish maydoniga kirib qurilish tayyorliqini qi bu g'allaqini bildirgandi bu xabarda yana xitoy axborot ah, vositalarida qumul shahri everg'ol rayoni Jingsi yo'li vivo yo'liyasiida qurilish boshlangan bo'lib xitoy rejimi bu turga 190 million yuan milliony maxsus tur mablag'i ajratib urumc shahri g'ulji shahri qatorli hukumat bosh qurishidiki soni masalan bu yerda hukumat bosh qurishidiki o'qiyotgan ballarning egilgan nisbati 50% prorsent tuan bo'lgan 5 shaharda hukumat bosh qurishidiki 11 ni yangidan qurib

ma'lum bo'lishicha urum shahriga o'xshayhdai sanji shahri korli shahri qatorliq bu shaharlardami xitoy rejimi ya'ni xitoy nomi kommunistlar tarafidan bosh qurish bosh qurildigan yaslinin sonini ko'paytishimiz kerak deb yuqoridaki bu diqqat qilish arzizigan narsa ya'ni yasli yetishmaganlikdan emastta shaxsiy yaslia bu yaslini butunlay xitoy qandoq kontrol qilganligini bilaymiz ammo lekin nimil bo'lmasa shaxsiy bo'lgand kekin u yerda o'zi xohlagan ba'zi narsalarni o'tib o'lishi mumkin deb xitoy ya yani, kommunist partiysi kommunist rejimi bosh qurdigan har qandaq shahar rayonda ellik protsentdan yuqori bo'lishi kerak bizning qo'limizda bo'lishi kerak bu bolalaro'ylab qaaylar yani butun maktablarni qancha tuzimi shaxsiylar oshgan mayli millatimizni ochidashnla bo'lsin yani bir shaklda ya'ni xitoy o'zi xolagan nurg'un moddalarni e, majburiy qilgan moddalarni o'gitish uchun boshqa narsalarni o'gitib oldi buyda dəv şunun qəma əsir gən qıtay bu yəni bu millətimizdən bu fərzədlərimiznə o vaxtlarımızı özü xalığa şəkildə mənasını yub tərbiyələşdirəndə qandaş küçə vətqanlılığını ən yarğın şəkildə isbatla bildirdigən bir, bir nəsilı bu lağır məscisi oturğa çıxdıqdan etdikən illərdəmi bilislamasa lağırğa tutub gedilən qardaşlarımızın fərzəndləri və atanasın məcburi eliviləngan tutub gətilməyən bolsunlar ayrı qəl atılmış balışla bağçısı digəndəki nəsilləri atıb durub yuzligan minglagan bichari bolalarni yig'layotgan <laughs> shu yerda shu kichik bollarni qanchalik echinishi qitim turyotganligini Butun bu shu 5-6 yildan buyon ko'rib <laughs> kelyapmiz va moshundoq butunlay xitoycha o'z on tilida so'zlashdan mahrum qilingan butunlay madaniyatidan mahrum qilingan shu kiyimlarga qarab boqilgan har qandoq uyg'ur bu ko'rinishni ko'rgan vaqtida yuraki ehishmay ko'zlariga yosh kelmay qolmaydia bir qancha kun burun dal aksicha muojiraytdiki shu farzandlarimizga o'xshash farzandlarniki o'qishi bitirish murosimida o'zimizni kiyimini kiyganda qanchalik chiroyli chehriddin nur yig'iyotgan farzandlarimizni ko'rdi ham va bu istiqlolniki facebook adresimizni bazi ammo shu o'xshash millatimizni farzandlari qarab boqayli bu maxluqlarni bu nijislarninki madaniyati bo'yicha tarbiyalangan vaqtda shu kiyimgacha qarab boqaylishu bir kilo usurgan bo'lsin bichoralarniki yuzida kulki xo'shalliq baxtni tuyg'usi yo'q am mana shundaq vayron qilinyotdi bu bishora farzandlarimiz bularni qutuldirish uchun butun kuchimiz bilan qandaq xizmat qilishimiz kerak ekanligi bu har birimizga ayon bo'lsa kerak xo'sh lager shohidlarini ovozi nurbegadiyd albatta bu xonim qizlarimiz bo'lsin bu Norvegiyadagi Oslo'da o'tkazilgan 13 uchinchi iyundan o'n oltinchi iyungacha ikki ming yigirma uchinchi munbirida yana bir qitim bizning vatandagi xitoyning abdibashirsi echib tashlandi va u zulm kun tartibiga keltirildi albatta bu xonim qizlarimiz va boshqa lager shohidlarimiz e, amerikadai bo'lsin e, hammasi tarab taraflardi mayli yevropa davlatida bo'lsin shu yaqinqi yillardan buyon nti kuchlik faoliyatlarda xilma xil faoliyatlarda bo'lyotdidi bu albatta vatinimizniki bu xitoyning bularniki anuibo xitoyning bevosita zulmini yashab u vakshi tajovuzchiligini ko'rib ham o'zi yashab ham shohid bo'lgan kishilar bo'li sufti bilan nti kuchlik ta'sir qo'zg'ayotidi yani, bu qi faoliyatga qo'lan qalbi nur sidiqoni bilan Fransiyadakı Gülbəhər Xatıvacı Qadım qatnaşdı və o yerdə hamımız bildiyəndək putullar özü şahid olğan yaşığan Xitayın cinayətlərini ə, bütün ki bu sorunğu bütün dünyadan hər xil səadik siyasətçi kişilə oxşar adlardanki adamları sənətçilər əmsə nəhayət mühim nüfuzlu kişilər qatnaşqan şo zalda 16 minit qıyıqın başda vətənimizdə lagərlərdən tunçuq durğan bu qısqı filmdən başlanıb ishki o'n olti minutga yaqin gap qildi naa ta'sirli hammalarni ko'zlaridan yosh kil'an yosh kalturai bu so'zlarni hammasi albatta bular so'znin oxirida butun dunyoniki kishilarninki xalqniki o'zining arkinligini qula elishish chun harakat qilayotgan mana ma shundaq echinishlik zulim totiyotgan xitaydan qutulish uchun kurash qilibyotgan uyg'ur xalqini qo'llashga chaqirib sahnadan ayrildi bulogir shogirdlarimiz shunaqiii mazkur munbar amerikadaii jurnalist gulchehra xonimniki yaqinda inglizcha nashrdan chiqqan toshmi tushgan yerida aziz nomli kitobimi ko'rgazma qilindi xo'sh xitoy amirikanin uyg'urlarga panohlik berish qonun loyihasiga norozilik bildirdi bu nomussiz tajovuzabi o'tgan afaa ha haftichida

amrikani bunidiki mahsdi siyosiy kontrol qilishdan boshqa narsa emas deb o'n beshinchi iyunda berildi amrika bu xabar amerika parlamentida ikki partiyani qo'llashga erishgan bu mazkur qonun uyg'ur kishilik huquqini qo'dash qonun loyiisi bu qonunni shar turkistonniki uyg'ur va boshqa turkiya millatlarni oldin panohlik berish nemisiga qo'yish qilib bekitish va ularni amerika hukumatdagi sungan iltimosini

dunyoning har qaysi joylardiki amerikadan boshqami bularni boshq o'zlarni xitayni xitoyga qayturimasligi uchun bunin oldini elish uchunmi harakat qilish bu q ichiga o'i quyilgani buni uqur degandak bu siyosiy kontrol qilishdan iborat deb xitoy bu yerdaib norazilik bildirgan amerika xitaynin kim shu vashinгтонiкi bаsh alhixа bayяnatchisi buni norazilik bildirib amerika yo'lagan el xatdi uyg'ur kishilik huquqini qo'g'dash qonunida o'tirib qo'yilgan xitoynin jinoiy qilmishlarini butunlay rad qilib shu qonun ichida işte, o'tirib qo'igan hamma narsani biz qimmat deb oldigan bi maktubida barliq xitoy amaldrrnitakrorlab i amerika shinyonni kishilik vazitaga yomon g'araz to'kmat qilib xalqaro qonun va xalqaro munosabatning asosiy qoidasiga iyg'ir xiloflik qildi xitoyni ichki ishlariga aralashdi xitoy buningga qarshi turdi bildirdi dedi. Karab bakaydı. Numus sızlaçe, şunçu vala delil ispat, hıhtay gıkupaya emez. Kana kaçan gıça, bu şekilde inkar kılışın devam kıldı görümüz. Hoş. Bilinkin Şarık Türkistan'daki defsendikilikini tilgı algalıkını bildirdi. Elbette bilinkinin hıhtay ziyareti mi bu hafta işte de e, naidi gül gülük kozgan ziyaretten burun Nurgun kişilik hukuk teşkilatlarımız, e, onun için de Uyghurlarımız

nurg'un masillaniki albatta ichki davlatni amerika xitoy otrs nurg'unsuq suuqli kuchaygan bir vaziyatda ilib berilgan bir ziyoratami o'tganda bilinki ziyrat qilman deb shar shari chiqqandan keyin butunlay amaldan qoldiryotgan oxirida bu ziyoratlar boshida xitoy tashqi ishlar ministri bilan ko'rishib u yerda nurg'un masilla texnologiya riqobat kishilik 'maslirchun hammasini ahnurg'un sadirisuhbat boshda bu axborotga ko'plab tushgan keyin o'n to'qqizinchi iyun shijinon bilan ko'rishib ko'rish Köyrüş bo'lgandan keyin shu nimadaki xitoy sar bejingdeki Beijing, amerika markazida bilinkin, londonga uchishdan burun london berishni ishdan burun bu yoqda muhbirlarni kutib elish yig'inidi bu yoqdabimasalani buyadiki isbodasi blin boshida oxirgi so'zilgan so'zlarga qaraydigan bo'lsak uning oldingi kunlar chiqqan xabardiki xuddi n hamma narsa onshilib ketgandek yumshab ketgandek bo'lgan vaziyatni dal aksicha desak bo'ladi yana bir chon o'zgarishni bo'lmaganligini ko'rib olamiz blinki so'zini chunki budiki bu markazda beyjong amirika markazida o'tkazgan bu muxbirlarni kutib elish yig'inida o'zini amrikani maydoni bu shaklda o'zgarmas maydoni va buni hammasini o'ttirib qo'ydim deb kelib shu so'zlarni ichida bizga xitoyga amerika va xalqaro jamiyatning amerika va xalqaro jamiyatnin xitoyning sharqi turkiston tibat va xonkonggi kishilik huquq dasanddan heli ham chunqur andishi ischida andisha ichida ekanligini bildirganligini qayd qilib o'tdi in buni degan shaklda Ə, demək bu ziyarət məşəklə axırlaşdı. Bunun keyn dəlam şunun münasibəti xəbərini alsaq, bilinkən G7 vəkillərindən Xitayə qarşı siyasəti məhslaşdırışını müzakirə qıldı. London-a uçuşdan burun Beyində o bəyanatını bədi və G7-də başçıların yığıncağına qatnış üçün bu bəyanatdan kən Antonio bilinkən İngiliyaya gəldi. Am bu yerdə G7 rəhbərlərinin bu yerdə keçilən yığıncağında Xitaydı Bolğan bu 2 günlük ziyareti haqqında geyət rəhbətlidir və Avropa İttifaqının vəkilləri ilə bu yerdə görüşüb yığında ki, bu yerdəki bolğan əslində bu geyətdə məsələn bu yerdə İngilterədəki Ukrayna məsələsi üçün yığılğan yığın. Yəni bu yerdə Xitayda bolğan özüninki ziyarətdən nələr qolub gəlib digərlərikə biz qaldırın hamısını təfsili məlumat verən bu adamdır. Kanada, Fransa, Germaniya, İtaliya, Yaponiya, İngilterə və Avropa İttifaqının vakillar bilan ko'rishgan nimada bu yerda o'ttir' quyib xitoy bilan xitoy bilan bo'lgan bu kurash yoki xitoyga qarshi hamkorlik masalasida o'rtoq moslashib turib harakat qilishimiz kerak to'pni moslashib turib o'ynashimiz kerak deb deaamda yana bir <laughs> shaklda ifoda lasak yevropa ittifoqi bo'lsa ilgari bmasalan to makronni ziyoratini va undan burungi ziyoratlari qaraydigan bo'lsak xitoyni nurg'un iqtisodiy maslasi bo'lganlikin bu yerda savdiy so, sheriki iqtisodiy riqabii strategik riqabicki deb qarab kelayotgan davlatlar bor lekin bu yerda mutaxassislar xulosa qilan vaqtimizda buyerda mutaxassislaruchu chiqayotgan masalalarni yevropa ittifoqi Amerika bilan tunib bildirilən. Amerika tərəfinin bildirişi olsa, gerçi Avropa ittifaqı ilə Amerikanın Xitay məsələsindəki meydanı barğan sirib birlikə yelib atdığı bolsun, amma iki tərəf Xitay ilə münasibətini özüməsdən xəterdən saqlınışğa tirişib kəlib atdığı, həm analizlərdə tilğə elinib kəlib atdığı məsələ. Xoş. Dövlət başçısı Paləstin rəisigə qatdı xərat deyə bərdi. Mövzulu xəbərlərimiz. Qadirli görmədərimiz. bu balki buichidi mimuu qo'an millatimiz ichida mayli turkiyadiki bo'lsin yoki boshqa bo'lsin hatto millatimiz ichidaam emas turkiyani ichidaki butun yerlikm axboratnimi g'ulg'ula bo'lib ketgan kun tartibini ng qiziq nuqtasiga chiqqan xabarlarnin birsi albatta e, mahmud abbosning ziyorati va uyarda qilingan e,

xitoyning Falastin masalasini qo'llab kelayotganligi rahmat aytganligini bildirdi bu e, mahmud Abbosning og'zidan chiqqanligi butun xabarlarda chiqdi ammo bizga aloqador bo'lgan masalan bu bir turkum kishilar o'tirib quyyotgan masala inson aqlar khimunosi yo'q buni terrorlik bilan kurash masalasi degan narsa mahmud abbos mushinda dedi deb xabarlarda chiqqan xabarlarda bo'lmasmi? bu ko'rishda sbilan ko'rishgandii ko'rishib bo'lgandan keyin e'lon qilingan o'rtoq bayonotni ichida hatto birinchi moddasida o'rtoq bayonotning birinchi moddasida shu xabarlar tilg'a ilingan mshu müşu... shinyon masiya'ni shu shaklda til'ali bu butunlay sha xitoy tashqi ishlar ministrliginin organ torbeti, rasmiy torbeti e'lon qilindi birinchi martata shinjon massasinin palastin tarafni bunday munday qaraydi deb shinyon maslasi hargizi kishilik o'quv massasai emas balki zo'ravonlik va terrorlikqa radikallikni yo'qitishga va bo'lgunchilikka qarish turish masalasi ekanligini qayta ta'kidlaydiganli palastinniki va palastinnin shinyon maslasini bahoni qilib xitoydan ichki ishlarga orilishga qat'iy qarish turdianqorli safsatlar o'rin oan buni keyin bu g'ulg'ulib ketgan ekan mahmud abbosni og'zidanm shunday chiqdi deb o'i chiqqan ekan turkiyadami Devlet Bahçeli e, naiti küçük şekilde mecliste her haftada da ki bir hafta bir katı yığılıp sözlerden bütün partiye azalık. 20. yön Türkiye Parlamentosu'nda çıkan Belki tarih edildi ki, ben Türkiye'de yaşayıp yani en güçlü söz bu anda. Ondan bunu kandım bilmeyim Lakin Devlet Bahçeli efendim bir yerde naiti güçlü söz kaldı. Bu sözünü elbette e, tekrarlaşmamız gerek. Değilir ki bir yerde, yani turkiya ko'p yillardan buyon isroilani ishhatiga qarshi qo'llab kelayotgan palestinning sharq turkistondiki uyg'ur turklarni boshidan kechirayotgan bu zulmni yo'lliqdab qara'anliqini qattiq tanqid qilib mahmud abbos vijdoni qilchi azoblanmasdin bularni so'zin deb biz ularni qancha qo'llagancha bu zehniyat turk millatiga kishan bo'lmoqda mahmud abbosni terrorlik haqida nimini bildia oshkorlandi bu so'z rqali Ee, biz ezelden zulüm kuşurgan Palestinlilerden yeni de geldik. Palestin davası ama, lakin demesin onunla iki çıktık, onu kolladık, yeni oturup geldik. Abbas Efendi sana bu yerden hitap kılmak ki Uyghur Türklerine terör kediş, adaletsizlik günahdır, günah dur, cinayet dur, şermendilik ve kargoş tek karğış Ve Türk milleti ki kılınan keçürülmez, e, Bu hakikaten yukarıdaki nemdek. tarihi bir so'z ham davlat bachiii og'zidan chiqqan bu so'zninkeyin butun turkiyaniki axborot vositalari hammasi nati kuchlik taraf tarafdan bu ham sinliq holatda tarqitib ng'ug' va so'zini texinmay kuchaytib bchii so'zida palastin raisi azaldin pekaka Fethullahçı fatulh terrorlik tashkilotiga söz so'z qilib boqdimi turkiya bilan hamkorlikanligini bildirib bir r hambahrlab boqdimi hozirgcha biz shunday qo'llabtimiz bularni u bunday qilishni o'ylab bohmadi terrorlik sharq turkistonda emas kandelda degan so'zi bilannotid bu so'zni demak bu o'tirg'i chiqqandan keyin alvasta arab axborot vositarida ko'p il imual bir tarafdan diqqat tortgan bo'lsa yana bir tarafdan palastin tarafni palastind va palastin masalan shu turkiyadaki palastin e alchixonsimi mahmud abasniki xong kong masalasi tayvan masalasi bu maslida gap qilganligini uyg'urlar haqida hech qanday gap qilmaganligini bu xato xabari u bu deb buni bayonot e'lon qildi lekin u hech nimaga yorimadi u e'lon qilgan narsai chunki butun analizladim bu deyilyaptidi va shunday qilib palastin turkiyadagi palastin o'limollar birligi raisi doktor navvaf takrorimo ijtimoiy fikr vositasi orqali bayonot e'lon qilib bu mahmud abbosniki uyg'ur xalqini bu shaklda yuqori deyilgandek subatlishi butunlay noto'g'ri zolimlarcha subat uning so'zlariga e, uning so'zlari bu adolatsizlikka uchirgan va yillardan buyon o'xshash ishxol ostida turibotgan palastin xalqiga vakillik qilishi e, aslo mumkin emas bu butunlay e, vakillik qilinmaydi palastin xalqining mazlumga qarshi zolim bilan bir safda turib qilishi mumkin emas deb buni ta'kidladi va shuni qilab falastin olimlari birliki bo'lisi bilan uyg'ur xalqiga deb o'zinig so'zini oxirida buda bu e, bayonotni ayblaymiz sharq turkistonniki xitoy rejimini zulmga uchoan qayndshimiz uchun aytilgan adolatsiz va zolimlar un so'z deb qaraymiz falastin xalqidi palastinniki barliq qarindoshilarniki sizlar bilan birlashganligini sizlarning haqqinglarni zolim qilgan bosgan har qanday so'zlarni falastin xalqiga vakili qilaolmaya bildiramiz degan shaklda bu falastin o'limala birlii raisi navvof hayl takroriy bu shaklda bayonot bedi yuqurs xabar qarsa mahmudabas sob turkiya palestin kelishimi kun tartibidan qoldirildi yana shu xabarga munosiblik bo'lyaptidiki g'ulg'ul qo'zg'a xabarlarni birsi tafsilotiga kirsak yigirma ikkinchi iyonda turkiya parlamentida o'tkazilgan yig'inda turkiya tashqi ishlar masalan bu yerda

qanun icra qulluqçularını tərbiyələb verişin şey. Türkiyə qanun icra qulluqçusu onunçu də saxti hər xil məşu qanunlu orqanlarda işləd diganların tərbiyələb verdigan bir proqramamdır. Bu kündürtsüz paranışış kündürtsüz baş ikəndə. Yığında İ partisinin Anqara parlamenti azası Kürşat Zurlu əfəndim bu yerdə özünün narazılığını bildirib ə, bunu toqtuşdurak çünki Mahmut Abbaslınki Xtay ziyaret yerinde Uygur Türkler hakkında, Uygurlar hakkında e, ulanı terörlük bilen ayıplep bunun o bağlı e, bu müzakirə e, bunun Bu, ben bu sözümle Türk milletinin ki, Türk milleti ki vakalden oturuğu koyu kalıqını da ekledi. Kürşat zorlu efendim. Şunun bu e, yığın müzakirisi bir yerde avaz koyulgan dikin elbette. E, bu mesele yani xodimlarni qonun ijro qiluvchi xodimlarni turkiya jumhuriyati palastin otirsidigi tarbiyalash hamkorlik aslatmasi yig'in kun tartibidan qoldirildibusababl yuqor deganimdek bu e, kunda to'xtamay har xil maqolalar yuzlaoi bunga qarshi e, gazitlarda televizorlarda har xil suhbatlar bo'lyotdidi aqaradiki e, bosh alihixonisi buni bayonot bergand ekin bu bayonotni yetarlik emaslikga hami qilnadi chunki men yuqorida deganimdek mahmud abbosni og'zidan bevosita chiqmagan chiqqanliq haqida bir axborotda bo'lmag'an bo'lsami xitoyning rasmiy organ organtbida yuqoridagi sudlarni aniq bo'lishi agarda e, ras mahmud abbos buningga norozi bo'lgan bo'ldisu shar turkiston tashkilotlar o'tirobada e, mazkur so'zlarning mahmud abbasni og'zidan chiqqanligi haqida bevosita uchur bo'lmasmi lekin tashqi ishlar ministrligikan xitoy tashqi ishlar ministrliginiki organ to'r betida bo'lgan bu so'zlarniki birinchi moddasida mazkur so'zlarni hammasi birin bir tilga aylingan mahmud abbasni buni bilmay qolish ehtimolligi yo'qligini bildiryottidi agarda de bor deyilgan taqdirda xitoy ba'zi xitay bzerdani demagan narsni e'lon qilib qo'ygan masalalar masalar keyin turkiya erdog'an darhol uningga norozilik bayonotini edi buni yerda agar deb bar bordialga mahmud abbos bilmay qilib xitoy e'lon qilib e'lon qilib yotibdi degan taqdirdami unday bo'lsa falastin hukumatining xitoy rejimining rasmiy e'lon qilgan mazkur bayonotiga aniq norozilik bildirib bayonot e'lon qilishi kerakligini bildiradilarda aksi bo'lganda uyg'urlar haqida qilingan mazkur so'zlarnin hammasi mahmud abbosnig butunlay roziligi bilan bo'lgan bo'ldi degan e, shaklda ishboada bildirishmoqda Hoş, yani bir haberimiz gelsek. Kasım yan atlarından keçirmişleri, Hıtay'dan cinayetlerini yargın yurt verdi. Kadirli görmelerimiz Amerika'daki en çok e, halkaralık tarat kuladın bir bulgan Amerika avazı. Ve biz gündelik haberlerimizin devamlı kalette anlayışla, köyüsle ya okuyusla meselenge. Amerika avazı bildirilmiş çetken şekilde. Nurgun, bizde bizge Allah'a kadar Bu 20. iyon

vatanda qolgan oilasi urug' tuqqanlari do'st birodarlariga bir shaklda munosib bu alloh uchunn bir ziyon rahmat yetkazmasin degan sheklda yillardan buyon asim kashgariyan ism bilan e, shu nurg'un xitoy amerika munosabatlari va boshqa uyg'ur maslidi degandek masjidlarga markazlashgan shaklda amerikavozda e, muxbirlik qilayotgan shu yerda ishlayotgan qosimjonninki e, hayotini

muvaffiqiyati sababli unin at, atlant til tarbiyalash markazini bu filmda qandoq echilib qolganligi qandoq ishishni qanday echilganligi masalan o'z vaqtidagi ushunchalik sharoitlarda va qandoq e, bein bosqich shu urimchi qatlamidii o'zini e, nimini boshdan kechirganligi pilonni asli pilonni nima ekhganligi a shu bahoni bilan özlüme tutup getiş plan kılınıp bir sebeple bile hem de Allah saklap kaptı. O hücretli filmi köşesinin tabi tefsili aleti düşünüsüyle. Demek özlü ve etrafındaki dost buradırları, halkı baştan geçirken bir insanın keçirmişi ıı, arıklılık bir gün gün kekçe Amerika'da erken dünyaya çıkışı bu arıklılıkta. Bu arıklılık milyonlarca şart Türkistan halkının kandak bir paciyanın içinde yaşayıp atkallıkı bildirilirken yuritib berilgan bir film film oxirida qosimjon bu yerda martin luter mashhur so'zini takrorlab adolat va arkalik uchun kurash qilishning orzusi ekanligini va uning hamma odam uchun barobar ekanligini bildirib Amerika hukumat tomonidan panohlik iltimosini qabul qilinganligini bildirib e, va o'zining haqiqiy ismini shiltalaydian e, kunga kelganligini ifodalagan shaklda bir e, Mənim ismim Qasim Abdurəhim Qışqar deyib e, film şununla tükəyirəm. Demək, nə təsirlilik e, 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 bir film bu. Qadilik görürəmələrimiz mə şündəq hər xil şəkildə köləşlə davam qılıtdı hər xil şəkildə. Bizim vətəndəki çidıqsız fəciəələni, zulmü hər xil şəkildə ifadələp verib atqan э мәле фильм босны отырыч чыгып турыватды. Байдэн Ши Дэн Пиннинг мустабит икенлигине има кылды. Найты бер-берне ахыстен кийгән мәсә. Пилингкиннең Хытай зыярыты түгөтүп булышыга үлгүреплән, ибадәтләнгән бер ибада һәм дигән. Америка төзе мәнасәбәте вай яхшы илен lganamiliyatda yiroq ekanligini bildiradigan isboatlar bu sianni xabarda berildi amerika prezidenti jo bayden kaliforniyada o'tkazilgan bir faoliyatni so'z qilib hukumatining davlatlar bilan bo'lgan munosabatindialibuyda xitoy rejimi raisi shi inni mustabid ekanligini dorimalab turib birh p unlu ichgan joyda amerika havo bo'shlig'ida etib tushirilgan xitoydan josutliq havo sharioqi to'xtilib she jostliq uskunlari qochiaan sharni etib tashlaganida qattiq bearam bo'lganligini qattiq beayram bo'lishlik sababda yan bir xil masxiri qilgan shekildi doria tib so'qyaptiu buni bu yerda ihganligi u sharni bu yerda iganligini mustabitlar nima ish yuz berganligini tushunmasa bu ular uchun bir numusdur shar alyaskagaan amerika tushirildi ammo u ammo u bilmaydi shar etib tushirilganda etib tushirilganda bo'lsa ketdi hijo hatto u yerda an inkor qildi degan shaklda dtinlab turib bu gaplarni dedi va so'zni oxirida eng muhim nuqta bugun muhim bo'lgan nuqta hozir qaytib munosabat o'rnatmoqchi bo'lgan bir vaziyatda tashqi ishlar ministrimiz antoni blinkii berib xitoyda muvaffaqiyatli ziyoratini nurg'un uyada yaxshi natija yaratdi deganlarni ilova qilib xitoy iqtisodinigi xatarlik bosqichda <laughs> ekanligini ham ilova qilgan shaklda tugatdi so'zini demak bu shaklda siyosat xo'sh chet el shirkatlarnin xitoydan qecthishi tezlashmoqda Amerika amerikaovozning amerika ovoz berildi bu xabarni xitoydagi yevropa ittifoqi savdo uyushmasi yigirma birinchi iyun takshirish doklati e'lon qilib e, do'klatga bu do'klatda xitoy iqtisodining yuqum mezgildan keyingi asliga kelishinin ojiz bo'lishi shunjoliqa qarishtirish qonunni kengaytirish qatorli tadbirlarni ta'siri sababli chat el shirkatlari yarashardiki ikkinchi juhon iqtisodiy kuch u bu deb o'zini jahonga sig'dira olmay qolgan bu xitoydan qarata ishonch xitoy qarata ishonchni borgan siri yo'qtyotganligi xalqaro shirkatlarniki bu sabablik mablag'larni xitoyning atrofidagi masalan osiyo davlatlariga boshqa davlatlarga markazlarni bosh organlarni shu yerga yotgan yotganyotganlia bildirilgan budola yana garchi xitoy rejimi chet ellik mablag' soligchilarni rig'batlantirishga

har xil shaklda butun imii qilib yani bir to'g'ri bir lilla bir riqobatchilik bo'lmaydi bu vaqt yillar deb shirkatlari va'da qilingan iqtisodiy islohotni kechiktirish masalan xitoy davomida holatda chat shirkatla ani qis anisdi buni kechiktirish xitoy iqtisodining s suratini astlab ketishi savdo savdaa shildat bilan eshishi masalan burungi azan ish kuchi ubu deb degan bilan hozir bum borgan sari boshqa davlatlardan ailaaan shaklda kuchayyotgandekin eshiyotgandekan bu bu shirkatini bearam qilayotgan bir masala bo'lib kelyapti xitoyda Shundaqla xitoydagi yevropa ittifoqi savdo uyushmasining raisi yenis eskilond mazkur doklatni e'lon qilishni ilgari muxbirga qilgan so'zda savdo sohasida xitoyga bo'lgan ishonchi tarixdagi

shuna hindistondan boshqa davlatlar bilan har xil ishtifoq qatnashdi qo'shildi bu yil ichida biz qanchaaan xabar bordik bunida xitoy albatta ba bo'ldigan masala shuning uchun bu qa shu amerika prezidenti jo bayden bilan hindiston bosh ministri narindera modianni tilga olsa Adem boşluk yirmi üç yüz göç Amerika'nın Hindi tijokyan teşebbüs ve katnışış ve her bir hemkarlık katarlık köprügen sahalarda kilişim e, imza iyondan e, 23. birinci e, iyondun şirin üçüncü iyonuca modi Amerika bu resmi ziyarette bu ziyarette elbette alayda kütüvelinde köyün oladık aqsiraytirib amerikaning hindistondan qayta ko'tirishini butun kuch bilan qo'llaydi alqni hindistonni dunyodagi eng chong demokratiya demokratik bir davlat bo'lish sifti 10 kelgusininchi o'n yildaamrimuhim

harbiy sohadada ham muqiyoq hamkorlik o'rnadianligini bayon qilganedi bu ziyoratdin burini oqsaray davlat bexatirlik kengashi yigirma birinchi iyun kechda bayonot e'lon qilib bayden hukumatining biryamaldari modini ziyorat jarayonida bo' boshqa yana nasaning amerika nasaniki hindiston olam tadqiqot organa hamkorlashib adamlik olam qatnashi turining strategilik ramkasini qurib chiqib o'rtaq vazifa ikki ming yigirma to'rtda amerika yerim o'tkazgich 2024-də xalqara adam punktu deyə Birləşmiş vəzifə ödəyidiganla Hindistan ilə bu lənim tilə gələndə yerim ötküzgüç sahəsi də ən ciddi məsələ bolan məsələ bu. Bu sahədəmı Amerika şirkətləri Hindistanda yerim ötküzgüç ekologiya sistemləri qurub təminləs zəncirinə köp qılış çıxı. Bu gün Xitay o bu yan qarab qaldığan iş bu məsələn. Bunu bunu iş qışırdığanla tilə gəlinən. Hindistan dövlətinin yerim ötküzgüç ruhinin ə qulluşuğa irişkənlik Amerika Amerika şirkət Amerika şirkətlər tərəfindən kididığı məbləğ məsələn 800 milyon Amerika dolları Hindistanğa cəmi 2 milyard 750 milyon dollar məbləğ həcirib bu yerim ötüküzüçü quraşdırış sınaq qılış silahadını qurub çıxdığının bildirdigən təamdir. Demək mə bunu şunda nürgon şəkildə xilmahal ə kiləşimlə tüzüldü bu qədəmə. Ə mə şu

nurğun beşi ağır batan məsələlərdi bu. Nəxidik, ki, Hox, nəvsa, bu məsələlərin hamısı bir-bir tilığa elinib. Nəhayət ki ağ dairdə kilishin boğulluğu bildirilətdi. Əlbəttə buninki nəticəsini aldığımız ki küllədə təxmin belə təfsili çıxqusu. Xoş, onda bu həftəlik xəbərimiz bunlardan ibarət idi. Demək, marxil şəkildə məyə bir tərəfdən təvayimiz üçünmü nurgun tırışçallıkla ıı, kılını batıdı. Hıhtay bu bütün ıı, hiçbir şekilde zulüm, bastırış, təcavüzçilik sürüdünü aslatmazsın, tekhimi küçü de devam kılı Onu Onun ıı, mukabilisi de devamımızda mıxıl mıxıl ilgirleşe bulu Ve başka dünyadaki nurgun devletler mi? bu ki bu təcavüzçilik, onumuzsızlıkla karşıya arxalıyor. kəlişimləri itbaqlanı tüzətdim. Bu şindakı kitabtdanmdır. Allah subhanahu wa taala an tez fürsətdə bu təcavüzçülərin axırləşdiyi gününü görüşkənə səb qusun deyimiz. Allah ömürbəsaətli gündəlik xəbərimizdə, həbdə, həftə axırda həftəlik xəbərimizi görüşkəcə aman bolunğlar. Assalamu aleykum və rahmetullahı teala və bərəkətu.